Eshitaman. Qo'shni, uyingiz yonyapti, tez yetib keling. Nima? Tezroq Kim? keling. Hey, nima bo'ldi, tinchlikmi? Uyimiz yonyapti. Nima? Kibr, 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 kibrlanma. Pastroqqa tush, kibr o'zi shaytondandir. Kibr, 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 kibrlanma. Asling tuproq, kerilishing xatodir. Erkin Ergashevich, hisobimizda hech qanaqa mablag' qolmagan. Qanaqasiga qolmaydi? Ming la'nat senga. Do'stim. Nima bo'ldi? Menga qara, tinchlikmi, nima bo'ldi? Gunohlarga botmasdan ko'zingni och, ko'zingni. Ajal yo'qlab kelganda topolmaysan o'zingni.